Assalomu alaykum barchaga. Chorva olami obunachilari hamda bo'g'oz ishqibozlari. Mana bugun sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumanidan har doimgidek o'zimizning xonadondan yetuk bo'g'oz mollarni chiqarishlikda davom etyapmiz. Hafta kuniga juma 2026-yil 13-fevral sanasida turibmiz akalar. Xo'p, aka-ukalar, sizlar uchun bugunga bir dona bo'g'oz molimiz bor. Kecha uzrli sabablarga ko'ra akalar efir qila olmadik. Chunki mollarimizni sotib yuborgandik akalar. Endi hozir buni ham video qilib qo'yib qo'yamiz. Xudo xolasa, kimga yoqsa aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, dastavkasiga o'ylanmaysizlar. Dastavkasi mutlaqo bepul. Butun O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bor akalar. Vodiymi, vohami farqi yo'q. O'zbekiston bo'ylab Liboy ertaga yetkazamiz. Birinchi tug'ishga akalar. Xo'p, akalar, yeb ichishi yaxshi, tani joni sog'lom, aybi nuqsi yo'q. Xo'p, molimizni mana ko'rib turibsizlar, bizda hech qanday kasalligidan alomati yo'q. Sog'lom holatda turibdi akalar. Yurish-turishlari, tani joni sog'ligi o'ta zo'r. Xo'p, lekin akalar har doimgi gap. Havodan yuqadigan kasalligiga garantiyasi yo'q. Boshqa hamma yeriga garantiyasi bor. Bo'g'ozligiga, yeb ichishiga, tani joni sog'ligiga garantiyasini beraman. Lekin havodan yuqadigan kasalligiga javob bermayman. Havodan qanday kasallik yuqadi deganlarga yashin. Kimdir yashin deydi, kimdir oqsil deydi, kimdir shaloq deydi. Ana shu kasalligiga garantiyasi yo'q akalar. Dermatitga garantiyasi yo'q. Bu havodan yuqadi akalar. Boshqa hamma joyiga garantiyasi bor. Sizlar uchun ko'p kutilmagan holatda ma'lumotini berishlikni boshladim. 6,5 oylik bo'g'oz akalar. 6,5 oylik bo'g'oz. Birinchi qoringa, kuragi chiqmagan hali bo'zak. Bo'yi 1.20, 1.20 pilusiga chiqyapti. 1.20 ga hisoblab olaverasizlar. Mana kalla boshlari akalar. Kuragi yo'q. Mana tushlari. Molimiz zo'r, sog'lom mana akalar. Xo'p. Akalar, bo'yi 1.20, 6,5 oylik bo'g'ozi sizlar uchun 28 million kami xayri bor. Kimga yoqsa aloqaga chiqaverasizlar. Dastavkasidan o'ylanmaysizlar. Voha tomonlarga kelishib qolsak akalar, 10 million zakolat tashlaysizlar. Voha tomonga kelishib qolsak, 10 million zakolat tashlaysizlar. Qolganini shofyor akalardan berib yuborasizlar. Kerak bo'lsa akalar doktorlaring bilan kutib o'yna. Molimiz sog'lom. Xo'p, vodiyga bo'lsa akalar 500 ming so'm zakolat tashlaysizlar, 500 ming so'm bo'ladi. Qolganini shofyor akalardan berib yuborasizlar. Xo'p. Hamma yerini mana ko'rdilaring akalar, yeb ichishi zo'r. Tani joni sog'lom. Mana tutaylarni ham bitta ko'rib olinglar akalar. Mana tutaylari. Mana. Mana yonboshdan. Yuvoshligi ham yuvosh akalar mana. Qimirlamaydi. Mana. Yuvoshligi ham yuvosh. Telefon qilaverasizlar behijolat. Nomerimiz o'sha 95 059 33 36 ga telefon qilaverasizlar. Narxini kelishtirib beraman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Keyingi efirlarda, keyingi videolarda ko'rishguncha Xudo xolasa, ertagina yana efirimizni yo'lga qo'yamiz akalar.